kimyoviy reaksiya tezligi 17 yettinchi test reaksiya 50 gradusda 40 gradusdaga qaraganda 2 sekund oldin tugaydi 60 gradusdaga qaraganda esa 1 sekund keyin tugaydi demak 50 gradusda reaksiya t vaqtda tugaydi 40 gradusda esa sal sekinroq boradi reaksiya va t plus ikki sekund ko'proq vaqt ketadi bunga 60 gradusda esa reaksiya tezroq boradi va tezroq borganligi uchun t minus bir ozgina sekinroq tugaydi bir sekund tezroq tugaydi ya'ni oltmish gradusda reaksiyani tezligi ellik gradusdagidan ko'ra katta va kamroq vaqt ketadi t minus bir ellik gradusda t vaqt ketadi qirq gradusda t plyus ikki vaqt ketadi vaqtlarni nisbati tezliklar nisbatiga teng ya'ni qancha ko'p vaqt ketsa shuncha sekin bordi degani qancha kam vaqt ketsa shuncha tez bordi degani agar t minus birni bo'lsam t ga bu oltmish gradusdagi reaksiya 50 gradusdagi reaksiyadan qancha marta kattaligini bildiradi yoki 50 gradusdagi reaksiya 60 gradusdagida qancha marta kattaligini bildiradi agar t ni bo'lsam t plus ikkiga bu 40 gradusdagi reaksiya ellik gradusdagidan necha marta kattaligini bildiradi endi ushbu tenglamani ishlaydigan bo'lsak t kvadrat barobar t kvadrat ikkalasi ko'paysa ho'p minus t plus ikki ta bu yerdan qoladiki plyus t minus ni ko'paytirsam plus ga minus ikki t kvadratlar qisqarsa t barobar 2 qoladi minus ikki plyus bo'lib o'tsa bu yerga demak t 2 ga teng degani t 2 4 ga teng degani t minus birisa, bir esa ga teng degani 60 gradusda 1 sekund vaqt ketadi ellik gradusda 2 sekund 40 gradusda 4 sekund Bular nisbati 2 marta bo'libdi. agar 2 ni 1 ga bo'lsam 2, 4 ni 2 ga bo'lsam 2. demak alfa 2 te ga teng degan har bittasini orasidagi tezliklar farqi 2 bo'libdi. ya'ni 60 gradusdagi reaksiya ellik gradusdagidan 2 marta tez 50 gradusda reaksiya 40 gradusdag 2 marta tez alfa martaga oshib ketyapti har 10 gradusda o'ziga o'zgarganda uzge, 10 gradusga farq qiladi 10 gradusga farq qiladi Xo'p. Alfa ni topi oldik biz 2 ga teng ekan 20 gradusdan nechi sekundda tugashini topishim kerak 50 dan ayirsam 20 ni 30, utdız. 30 ni bo'lsam 10 ga 3, alfa 2 ga tengligini topa oldik 2 ning 3 darajasi 8, sakkiz martaga farq qiladi tezliklar a farq vaqtlar esa demak sakkiz marta ko'proq vaqt ketadi yigirma gradusda ikki sekund vaqt ketadi ellik gradusda yigirma gradusda sakkiz marta ko'proq vaqt ketadi bu o'n olti sekund bo'ladi o'n olti sekund d javob